Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi Mustaqillik va Parkent ko'chalarini tutashtiruvchi, ya'ni eski Pushkin chorrahasi yo'li 5 yildan beri avtomobillar qatnovi uchun yopiq edi. Albatta, bunday ko'chalarning yopiqligi shahar bo'ylab harakatlanishda bir qator noqulayliklar va tirbandliklarni keltirib chiqarishi kundek ravshan. Ushbu jihat inobatga olingan holda 5 yildan buyon yopiq bo'lgan yo'l avtoulovlar uchun yana ochildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Erta tongdan ishga shoshib turganingizda yoki bo'lmasa ko'chalar tirband bo'lgan vaqt oralig'ida bir chaqirim joy ham ko'zingizga juda olisdek bo'lib tuyuladi. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu ko'chalarni haydovchilar juda yaxshi bilishadi. Mustaqillik ko'chasiga olib chiquvchi 5 yildan beri yopiq mazkur chorrahani ochilish ishlari joriy yilning yanvar oyida boshlangan edi va nihoyat kuni kecha bu yo'llar yana ochildi. Har doim shu yo'ldan qatnaysizmi? Ha, mana shu yo'l yangi ochilganda shu yo'ldan qatnaymiz. Shu yo'l qurilib bizga ancha qulaylik bo'ldi. Hamma haydovchilarga ishga borib kelishga, yurishga hammasi qulay. Ba'zi osonda ancha aylanib kelgandan ko'ra qayrilib yengil o'tib ketish tinchroq. Nima o'ylaysiz? Ha, tirbandlik bo'lmaydi, chunki ya'ni bitta o'rib turardi, oldi har doim probka bo'lib, sal noqulaylik uyg'otardi. Hozir xudo xolasa yana yaxshi bo'ladi degan umiddamiz endi. Aslida katta ko'chalarning ravon va qulay bo'lishi o'rnatilgan belgilarga rioya qilinishi, qolaversa haydovchilarning bir-biriga bo'lgan hurmati o'z o'rnida yo'lovchilarga va atrofdagilarga ham birdek yaxshi kayfiyat beradi. Mirzo Ulug'bek tumanining Parkent ko'chasidamiz. Bu yerda O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasining qarshisidagi yo'l degani shu joy ilgari yopiq edi va o'z navbatida Toshkent shahar hokimiyati hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamkorlikda haydovchilarga qulaylik yaratish maqsadida shu yo'l ochildi. Parkent ko'chasi orqali haydovchilar Mustaqillik shoh ko'chasiga harakatlanishlari mumkin. O'z navbatida ana shu yo'l ochilganligi tirbandlik vaqtlarida tirbandlikni oldini olishga katta xizmat qiladi. Haydovchilar bilan suhbatlashmoqdamiz. Ularning kayfiyati yaxshi va a'lo darajada. Fursatdan foydalanib barcha haydovchilarga yo'l harakat qoidalariga rioya qilishni iltimos qilamiz. Albatta, yo'llar aholini turmush farovonligi, mamlakat taraqqiyotini belgilovchi mezon ekan, ularning qulay bo'lishi poytaxtimiz mehmonlari uchun ham ayni muddao. Shu ma'noda yangi ochilgan ko'chalar, ichki yo'llar, umuman olganda zamonaviy yo'l va ko'priklar qurilishi avvalo yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash, ularning vaqtini tejash, ekologik muhitni yaxshilash, shuningdek, shaharlarimiz qiyofasini o'zgartirishdek ezgu maqsadlarga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir. Lobar Mirsodova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.